Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Hozirgi dasturimizda Dubay haqida bilsangiz zarar qilmaydi. Manba: zamin.uz. Ko'pchilikning Dubayda ishlash haqidagi bergan savollari sabab yozilgan maqola. Ishlash imkoniyatlari. Dubayga kelganimga mana bugun 2 yil bo'ldi. O'tgan shuncha paytdan beri juda ko'pchilik mendan bu yerda ishlash, yashash, oylik, ish topish imkoniyatlari haqida so'raydi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sovsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Bunday so'rovchilarga umumiy javob, bundan keyin so'raydiganlarga tayyor qo'llanma bo'lishi uchun shu maqolani yozishga qaror qildim. Bu yoziladiganlarda Dubay haqida, u yerdagi ishlar, bizning o'zbeklar asosan nima ishlar qilishi va hujjat masalalarida baholi qudrat ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Dubay Birlashgan Arab Amirliklaridagi 7 amirlikdan biri va Birlashgan Arab Amirliklarining asosiy e'tiborga molik shahri hisoblanadi. Garchi poytaxt shahar bo'lmasa-da, butun dunyoda xuddi Nyu-York, Istanbul, Sidney va hokazo shaharlar singari juda mashhur. Dubay dunyoning yil davomida eng ko'p turist tashrif buyuruvchi shaharlar ro'yxatining eng oldi qatorlarida turadi. Iqtisodiyotining asosiy qismi ham ko'pchilik o'ylaganidek neftdan emas, turizmdan iborat. Dubay yana bir nechta dunyoda yagona bo'lgan binolar, joylar va ko'ngilochar yangi liklarga ham markaz hisoblanadi. Yuqori namlik va yil 12 oy issiq bo'ladigan ob-havosi ayniqsa kuz va qish oylarida turistlarni o'ziga jalb qiladi. Ish va oyliklar. Birlashgan Arab Amirliklari chet ellik immigrantlar sonining fuqarolar soniga nisbatan bo'yicha ham jahon davlatlari orasida eng oldi qatorlarda turadi. Fuqarolar umumiy aholining taxminan 10%ini tashkil etadi. Bu mamlakatda deyarli hamma sohada immigrantlar faoliyat yurgizishadi. Bizning O'rta Osiyolik immigrantlarning asosiy ish yo'nalishi savdo-sotiq, mehmonxona va ko'chmas mulk biznesi hisoblanadi. Bu sohalarda ish topish uchun yetarlicha malaka, til bilimi va kirishimlilik talab etiladi. Qancha ko'p tilni bilsangiz, qanchalik yaxshi bilsangiz, Birlashgan Arab Amirliklarida ish topish imkoningiz shunchalik oshadi. Ish qidirish va turli firmalarga hujjat topshirishning eng qulay va sinalgan usuli Birlashgan Arab Amirliklariga turist sifatida kelib ish qidirish. Bu yerga turist bo'lib kelganingizdan so'ng shaharni aylanib ishlamoqchi bo'lgan sohangizga oid idoralarga o'z rezyumeingizni tashlab kelishingiz, uyga kelgach esa internet orqali ham bu jarayonni davom ettirishingiz kerak. Tur vizalar ham asosan 2 turga, 1 va 3 oylikka bo'linadi. Viza olish uchun hattoki ishchi vizaga ham hech qanday elchixona va suhbatdan o'tish shart emas. Ish qidirish uchun ketadigan muddatda qancha yashashingizga qarab o'rtacha 1,500-2,500 dollar atrofida xarajat qilinadi. Bunga samolyot biletlari ham kiritilgan. Dubayda ishlash ishtiyoqida bo'lgan millatdoshlarimizning yo'liga asosan g'ov shu boshlang'ich xarajatga yetarli pul topish. Pul topilgan taqdirda ham buncha pulni shunchaki tavakkal uchun sarflab yuborish qiyin. Lekin agar nasib qilib ish topilib qolsa, sarflangan pulni 3-4 oyda qoplab olsa bo'ladi. Oyliklar yo'nalishlarga qarab farqlanadi. Yangi kelgan ishchi uchun savdo-sotiq sohasida o'rtacha 900 ming dollar atrofida, mehmonxonada 500 dollar atrofida va hamma yashash xarajatlari mehmonxona hisobidan bo'ladi. Ko'chmas mulk sohasi haqida unchalik ko'p ma'lumotga ega emasman, lekin o'sha sohadagi fresher, ya'ni tajribasiz ishchiga to'lanadigan oylik ham boshqa sohalardan katta farq qilmaydi. Yashash sharoitlari. Birlashgan Arab Amirliklarida o'rtacha yashash narxlarini o'zim shu kungacha yashagan ikki shahar, Abu Dabi va Dubay misolida tushuntirib berishga harakat qilaman. Bu ikki shahardagi narxlar juda ham katta farqlanmasligini ko'rdim. Bir oylik turar joy kvartira narxi kishi boshiga 200-350 dollar atrofida topsa bo'ladi. Narxlar hududlar va tumanlar, bir xonada qancha kishi turishiga qarab farqlanadi. Oilasi bilan turmoqchi bo'lganlar faqatgina kvartirani o'zi uchun kamida 1000 dollar atrofida sarflashlariga to'g'ri keladi. Kvartiralarda odatda konditsioner va Wi-Fi, kir yuvish mashinasi va muzlatgich bo'ladi. Yo'l kira uchun Dubayda o'rtacha 70-80 dollar atrofida ketsa, Abu Dabida avtobus uchun oylik to'lov narxi 20-25 dollar atrofida. Shu tomondan 4 oydan beri ancha pul tejab qo'ydim. Birlashgan Arab Amirliklarida yana sizni ishga olib kelish bilan shug'ullanuvchi xususiy shirkatlarning avtobuslari, sarlift bor. Dubaydagi aytilgan narx o'sha avtobuslarning oylik to'lov narxi. O'z ehtiyojingiz uchun ishdan tashqari ishlatadigan yo'l kirangiz qancha bo'lishi sizga bog'liq. Abu Dabida o'zim
qildim. Sarlifdan foydalanmaganim uchun narxlardan bexabarman. Yemoq, ichmoqqa ketadigan xarajat miqdori ham yana o'zingizga bog'liq. Bir oyda o'rtacha 150-200 dollar atrofida sarflanadi. Agar sheriklaringiz bilan birga tursangiz va ovqatni doimiy uyda tayyorlasangiz, bundan ham arzonroqqa yashash mumkin. Telefonlardagi suhbat narxlari ham ancha qimmat. O'rtacha oylik paket 300 daqiqa va 6 GB internet narxi 40 dollar atrofida turadi. Shuning uchun Birlashgan Arab Amirliklaridagi immigrantlar uchun asosiy aloqa vositasi internet va onlayn call programmalaridir. Qisqasi, bu yerda yashash uchun bir oyda kishi boshiga 500-600 dollar atrofida pul sarf bo'ladi. Hujjatlar masalasi. Birlashgan Arab Amirliklarining menga eng yoqqan jihatlaridan biri sizning hujjatlarga ortiqcha ovoragarchilik qilmasligingizdir. Birlashgan Arab Amirliklariga yangi kelgan ishchiga odatda kompaniya tomonidan barcha hujjat ishlari qilinadi va yashash uchun ruxsatnoma ochiladi. Uning muddati 2 yil. ID olishga topshirayotgan shaxs to'la tibbiy tekshiruvdan o'tkaziladi. Undan tashqari sizni ko'chada polis umuman bezovta qilmaydi. Xavfsizlik darajasi o'ta yuqori. Yarim kechasida xohlagan joyingizga bexavotir borishingiz mumkin. Ba'zi Yevropa mamlakatlari yoki AQShda bo'lgani singari borish tavsiya etilmaydigan hududlar va tumanlar umuman yo'q. Birlashgan Arab Amirliklaridagi mehnat masalalari tizimining o'ziga xosliklaridan biri bu siz yangi kelgan paytda kompaniya tomonidan pasportingiz olib qo'yilishidir. Barcha masalalarni huquqiy tomonini hal qilish uchun esa qo'lingizdagi yashash uchun ruxsatnoma yetarli. Bu mamlakatda propiska mahalladan spravka, mahalla oqsoqolidan namunali fuqaro ekaningiz haqidagi tavsifnoma va hokazolarga umuman hojat yo'q. Birlashgan Arab Amirliklarida yashash va ishlash masalasidagi 2 yillik savollarga javob tariqasida o'zimizning shaxsiy tajribamizdan kelib chiqib baholi qudrat ma'lumot berishga harakat qildik. Bu ma'lumotlarni yana to'ldirish va kengroq tanishish uchun internetdan keragidan ortiqcha manbalar topish mumkin. Post davomida yo'l qo'yilgan xatolar va ma'lumotlardagi chalkashliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz va bu masalada yana ham tajribaliroq qadrdonlardan bizning kamlarimizni to'ldirishingizni iltimos qilib qolamiz. E'tibor uchun tashakkur. Sarf etgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Inshaalloh davom bor. Bizni kuzatishda davom eting. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.